Boyqadam zo'rmi? Yerlar qimirlab ketdi. Ha, nikizdan bilinib turibdi. Sizni qanaqa poyqadamingiz borligi, gaplarim ro'dolib bo'lib ketyapti bor-ku, odam hayajonda. Qo'rqaman deb prosta. Qo'shningiz Rossiyadan kelgan aniq. Bilmayman, menga batil tashlashyapti-ku. Nima qilaman? Mahmud aka, kechiring. Men o'yna olmayman. Hech kim meni anaqamni olmagan bo'yniga. Planimni men yopib beraman demagan. O'shaning uchun. Qo'shningiz Rossiyadan. Yo'q, unaqa emas-da. Men sizdagi bo'layotgan holatni xalqqa voy jonim, biram yaxshisiz. Elchimisiz? Men Katanani payqadamini aytdim. Endi ularning payqadamlarini men bilmadim. Niklaridan ular ham qilich bo'lib yotibdilar, lekin ish qilib oxiri baxayr bo'lsin. Titanlar kelyapti, qilichlar kelyapti. Ish qilib. Ha, xo'p. Hozir esingizga nimadir qo'yib qanaqadir janrda chiqdingiz-ku, o'sha nomi nima? Bilmayman, men ham nomini lekin kosmosdan tushgandan keyin shunaqada. Siz kosmosdanmidingiz? Voy. Ehtiyot bo'lib tushing, parashyut bilan sekin. Ketkat. 6-chisi uxlayman, qilibdingiz-ku, uxlamadingiz-ku. Nima bo'layotir? Bitta paftor bo'lsin. Bugun emas. Bo'ldi, bugunga yetadi. Jo oshib ketdi. Parashyutsiz tushganimga ne unaqa qilyapsiz? Bez parashyut uchib kelib. Sakrab. Sizga yetmay qoldi. Menga yetarli bo'ldi. Rahmat katta. Men unaqa ko'p unaqa obrazda o'tira olmayman. Blok bo'lib qolaman, blok. Sharmanda. Hamma kelib oladi. Normalniy gaplashib o'tirsam odam kam keladi-da. Sal undoqlik kelib qo'ysam, odam ko'payib ketadi. Nima unaqa? Asabim buzib. O'tirsang, dal shu o'tir. Bir ro'ga kelib ketsang, nima kelasan meni efirimga? Gaplashib o'tirmaysanmi bunda? Men sendan podarka so'rayapmanmi? Bir nima so'rayapmanmi? Tavba qildim. Men zerikkanimdan kirsam gaplashkim kelib. To'g'ri, lekin aldamay, ora-orada planam o'ylab turaman lekin. Unchalik yolg'on gapirmang. Ora-orada o'ylayman, lekin birinchi o'rinda plan emas deymanda. Tavba qildim. Asab bo'lmang. Xo'p bo'ladi. Mana qilasizlar. Sizni yozganingizni o'qidim. Paxta qo'yganingizni bildim, o'shaning uchun indamadim. Yuz qo'yapsizmi? Hech qachon yuz qo'ymaganman bu hayotda.